Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barcha opa singillarimiz, aka ukalarimiz, yaqin birodarlarimizga bugungi Eidul Fitr, ya'ni Qurbon hayiti bayramini bilan muborakbod etamiz. Barchalaringizni bugungi suyadigan jonliqlaringizni Alloh taolo o'z dargohida qabul aylashini so'rab qolamiz. Hazrat Ibrohim alayhissalom qurbonliklarini Alloh qanday qabul qilgan bo'lsa, ana shunday qabul bo'lishligini so'raymiz. Bugungi xushkayfiyat yil davomida bo'lishligini Allohdan so'rab, barchalaringizga omad tilaymiz.